Assalomu alaykum ay kanalimiz a'zolari mehmonlariga. Yana men Shukurjoy Delpat korxonasida men sizlarga nima ko'rsatmoqchiman? Ko'mir briket chiqazadigan apparat ko'rsatmoqchiman. Mana mishorkasi. Bu apparat hozir Xitoydan kelgan, bir 10 yil oldin kelgan ekan bu stanok, shu holatda qolib ketgan ekan kelib. Buni xudo xolasa hozir ishlatib ko'rdik. Paka vaqtinchaga xudo xolasa buni to'liq yurg'izib 100% kreskalar chiroyli qilib qo'yamiz. Kimga qiziqi bo'lsa bu apparatimizni teshigi hozir riskalar izlatganimiz yo'q, mana bu holatda mana teshigi mana bu holatda chiqar ekan. Nechta ekan? 8 12 ta teshigi bor ekan, mana mana shu holatda chiqazar ekan. Apparatda yana qo'shimcha mana bundan chiqqandagi sushilkasi bor. Buni ham liniyaga qo'yamiz xudo xolasa, sushilka quritishga mana bu drabilkalari ham bor ekan. Mana yangi holatda ishlamagan mana hali. Mana ko'mir solinmagan, bir o'yin oldi Xitoydan kelgan, qolib ketgan ekan. Olib xudo xolasa remont qilib, kraskalanyapti, remont qilingan, yog'lanib. Yog'lab, buyog'i tozalab, kraskaga qilib qo'yamiz. Kimga qiziq bo'lsa bemalol murojaat qilaverasizlar, bor. Mana bu drabilkasi ekan, anaqa kessagini, toshini ezishga. Bu sushilkasi mana shu hammasi bitta liniya bo'lar ekan. Hozir paka ishlatib qo'ydik. O'zini zanglarini tozalashga ichini boshqaga apparat yaxshi ishlayapti xudo xolosa. Kimga qiziq bo'lsa bemalol murojaat qilaverasizlar. Videolarga like, kanalga obuna bo'lishni unutmanglar. Hammani sizlarga rivoj ko'rganda ko'rishguncha. Ko'mir briket ishlab chiqarish liniya ekan bu xudo xolosa. Mana briket chiqib turibdi. Hozir bu ichi ko'p zanglab qolgan ekan. Mana bunaqa yoriq chiqib turibdi va tepalari xudo xolosa silliq bo'ldi. Ozgina ishlatib qo'yamiz, bu yerga qolsa yo'qib ketadi. O'zini qaytar tashlab turibdi. Narxi 80 million so'm. Kimga qiziq bo'lsa. Komplekt mana sushilkasi, mishalka, drabilka, hamma narsasi, motorlargacha, yangi redektorlargacha, yangi umuman ishlatilmagan stanok. Murojaat qilaverasizlar bemalol.